شومان دی خب زنگ تو کنن دی نوروز می تام اصلا ولی که هم نگه دپ کنم میره تانه گل نگه دپ کنم دو خود کنن لر داریم Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan yana men Elmurod Muqim hamda Uzangortiv Samanda. Assalomu alaykum. Bizni hammaga, hamma bizni taniganlarga assalomu alaykum. Biz bugun, ya'ni ko'plab insonlar kutgan kun, ya'ni lotereya o'yinimiz bugun jonli efirda sizlarga taqdim etamiz. Jonli efirda ikkita kanalda ham ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bugun O'zbekiston vaqti bilan 00:00 da, ya'ni kechki vaqt 12:00 da, Rossiya vaqti bilan 10:00 da jonli efirda YouTube'dagi kanallarimizda lotereya o'yinimiz davom etadi. Mana o'sha bilet qanaqaligi haqida so'raganlar uchun mana biletimiz tayyor. Mana sotib olingan biletlar soni 100 dona bilet chiqargandik, 100 ta biletimiz to'liq sotilgan. Mana bu o'yin davomida qopda 90 ta shart bo'ladi, 90 ta shart birinma-ketin aralashtirib chiqaveradi. Kim bu qator, yo bu qator, yo bu qatorni birinchi to'ldirgan insonga 200 rubl pul yutug'ini beramiz. Karta raqamiga o'tkazib beramiz. Keyin yana o'yin davom etadi va mana shu yerdagi 15 ta son, ya'ni 3 ta qatorni ham birinchi to'ldirgan insonimizga televizor 32 talik Artel televizorda sovg'a qilamiz. Yana bir narsani aytib o'tamiz, o'sha televizorni uyingizga olib borib, uydagilaringizga beramiz, sizlarni joylaringizdan sovg'a qilib. Keyin o'yin yana davom etadi, undan keyin ham 10 ta bilet yutish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ya'ni 10 ta biletga ham pul yutuqlarini qo'ydik. Faqat pul yutuqlari mana aytib o'tayapman efir davomida. Bular televizordan keyin kim o'sha mana shu katakni to'ldirsa, opchi to'ldirsa 1000 rubl. Undan keyingi to'ldirgan odamga 900, undan keyin 800, keyin 700, 600, 500, 400, 300, 200, 100 va o'yinimiz tamom bo'ladi. Shu bilan birgalikda. O'yinimiz bugun yana bir bor aytib o'taman. Xudo xohlasa, nasib bo'lsa jonli efirda O'zbekiston vaqti bilan 00:00 da Elmurod Muqimov kanalida va Uzangor TV kanalida jonli efirda bo'ladi. Hurmatli obunachilar, barchangizni o'yinni tomosha qilish va bilet sotib olganlarni kechki vaqt 00:00 da, ya'ni Rossiya vaqti bilan 10:00 da barchangizni kutamiz. Xayr, sog' bo'lingizlar, ko'rishguncha 10 gacha. Xayr hammaga.